ertalab o'pdim, na arzo olasan. Foydangni qo'yib sotur. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yordam qila olasizmi? Qiynalib qoluvdim. Mana aka. Rahmat. Oke, to'xtang. Mana buni ham oling. Haqiqiymi bu? Haqiqiy. Rahmat. To'g'ri odam ekansiz. Alloh rozi bo'lsin. Tushunmadim aka. Nega bunga ko'p pul berardingiz? Ukam, bu odam taxminan 8 yil oldin meni xo'jayinim bo'lgan. Puli juda ham ko'p, o'ziga to'q odam bo'lgan. Yonida oshno qaynalari ko'p, qo'lini qaq uzatsa yetgan. Lekin kayf safoga berilib ketgan edi. Ozodbek? Labbay xo'jayin. Kechpayt hisobotlarni o'zing ham kirarsan. Aha, xo'p bo'ladi. Bo'sh bo'lsang. Kechpayt ikkita qizga gaplashib qo'yganman dachamga. Yo'q, rahmat xo'jayin. Keyingi safar borarman. Masa qilishni bilmaysan-da. Nechida choyxona? 6 da. Xo'p. Ayyo.